ehtirom keltirganmiz bir kalom tavoziy tazimburlar deymiz salom assalom assalomu alaykum deymiz hurmatli xonimlar va janoblar assalomu alaykum bugungi fayzli oqshomga nazarovlar xonadonni hurmati uchun tashrif buyurgan aziz mehmonlar oqshomning mana shunaqangi go'zal lahzalarini sizday yaxshi bir insonlar davrasida boshlab olganimizdan baqoyatda mamnunmiz shodmiz baxtiyormiz hurmatli xonimlar va janoblar kuyovimiz islombek kelinimiz ruxsoraxonni ko'ray deganlar yaxshi niyatlar ila chiroyli duolar qilayin deganlar avvalambor xush kelibsizlar deymiz boshlangan fayzli oqshom boshimizga xushvaqt bo'lsin agar qo'llaringiz bo'sh bo'lsa mana shu yoshlarimizni baxti uchun bar davomli chiroyli gulroz qarsaklar bo'lsa keyingi fayzli oqshomimizni chiroyli qilib boshlab olsak qarsaklar eshitilmayapti azizlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar qarsak chalgan qo'llaringiz dard ko'rmasin bugun mana shu xonadonda unutilmas kun unutilmas oqshom bugungi mana shunaqangi to'yimizni asosiy sababchi atalmish kelin hamda kuyovimiz hurmatli kelin va kuyov bugun sizlarning hayotingizda unutilmas oqshom ekan sizlarga baxt omadlar tilaymiz shunday oila quringki shunday hayot quringki oilangizni sevgingizni siz yaratgan mana shunaqangi barpo etgan oilangizni ko'rib barcha insonlar havasmand bo'lsa doimo o'rnak bo'la oladigan oilalardan biri bo'lib yurishni yaratgan Alloh undan so'rab qolamiz bugun azizlar osmondan yog'ilgan farishtalar mana shu yoshlarimiz uchun chiroyli duolarda bo'lmoqda bugun biz ham qo'llarimizni chiroyli duolarda ochaylikki zero bizni ham xonadonlarimizda mana shunaqangi to'ylar bo'lsinu biz ham to'ylar qilib qiz uzatib o'g'il uylantirib mana shunaqangi to'ylar ko'rish nasib etgan bo'lsin azizlar kechamizni dasturxonlarimizni ko'rkiga ko'r qo'shadigan chiroyli